Hoş. Hop. Kimi 14-inci ilə ekən? Bu akıllı demez bilen şoğullanışarken şuan üçün böyle de bana ikinci, üçüncü demez de bağırırken bir sıdır hamasını kors etme, telefon numar bitti böyle de o zile ki çi sözünü korvası lan 0212 bugün 14-inci çizli 2 günlüğü maşını 2 günlüğü labu yıl 2020 5100 yürgen Maşina top tozu. Maşina top tozu. Mazvan 2020-2021. Maşina yeppe yenge. Maslı. 45 kilometr yurgan. Nima? Oladigani su uzatadigani -18 agregat kodda agregat. Ha, -18 agregat kodda agregat deyapti, eshitasizlar. Bo'ldi aka. Eshitdinglar, tushundinglar, menimcha damazni olib, o'sha meni ana bir gazelli videosida gazelli olib gruzovoy qilishganini ko'rsatdim. Mana damazlarni ham o'sha shunaqa narsalar qilishyapti. Mana Assalomu alaykum, xormaylar, qalaysizlar? Charchamayapsizlarmi? Videolarda uzilish bo'lgani uchun uzr so'rayman har bitta videoda. Damaz va bu va'da qilgandim bir insonga shu patpeschiklarga. Xullas Damazlarni ko'rsataman. Labo'li menimcha oxirroqda bo'ladi. Yoki oroq-shoroqda chiqqanda bir tekis olaveraman. Bilasizlar, ruxsat bergan insonlarni hammasidan video qilaveramiz. Bizga tanlash yo'q. Ruxsat berishsa bo'ldi. Hayronman, nimagadir ko'pchilik insonlar so'rasam yo'q deyishyapti. Bugun cho'ti bozorga damazda kam chiqqan. Damazlarni qatorida o'sha yerdan qarang, shuncha damazlardan so'rab keldim, hammasi yo'q yo'q dedi. Ko'pi Matiz bo'lib ketgan daje. Damaz kam bugun cho'ti bozorda. Nechi ekan yili? 19. 2019, probegin so'ramading? Probeg 70500. Probeg qancha? 47. 47 mi yurgan? O'tiravering aka. Oturuvinglar. Mashina 47 ming yurgan ekan, 2019-yil. Kraskasi ham kirilgan. Ana bularga kelsinlar. Mashina kraska deyaptilar. Bu akademik yo'q-ku. Tepada kalonkalari. Yo'q, kalonka yo'q ekan. Kalonkaning o'rni bor ekan. Oldin kalonka bo'lgan, menimcha yechib olingan. Narxini eshitib o'ki. Narxini eshitib. 6.5 bozor narxi mana. 6.1 ga bermadinglarmi? Gazi bormi? Gaz bor. Metani bor. Chiroyli. Telefon nomeri nechi? 99 lik. Telefonlari 99 lik. 863. 863. 73. 73. 99. 73 99. Bo'ldi, aka, rahmat. Mashinani to'liq ko'rsatmaganimiz sabablari bor. Chunki bu ham yo'q deyotdi o'zi. Keyin ko'ndirildi. Mashina ham, ha. Keyingi boshlanamiz ham bekin. Yaxshi, men bratishka bugun o'zini ko'rsatyapti. To'g'risi bu bozorga bundan oldingi videoda ham aytdim, chunki u Nexa edi. Nexa video qilganman. Nexa qiziq bo'lsa sizlarga Nexa 2 lar kirib ko'rishingiz mumkin. Shu to'rtta odam olib kelganman bozorga. 5200. Probeg qanaqa? 2014midi? 2014-yil. 400 ming yurgan bo'lsa, saloniki. 450. 450 ming yurgan, metani bo'lsa kerak. Metan gazlari bor. Kraskasi? Kraskasi oldida bor ekan. 450 ming yurgan, gazi bor. Narxi nech bo'lsa kerak? 5200. Narxini 5200 deyotgan ekanlar. Bozor narxi qildimi o'zi? 4800. Ha, 4800 ga berilmagan. Chiroyli telefon nomeringiz? 214 97li 94li 214 26 22 mi? 97li 214 26 22 deyaptilar. Shunaqa gaplar. Men mashina sotilibdi, aytib qo'yibman. 4000 ga sotilibdi.
2008 yili ekan. Xo'p, 2014 bo'lsami? Chutda odamni nastroyan buzishyapti, bor. Kimdan so'rasang, yo'q. YouTube'ga chiqqan. İnternetga o'likka qo'yganman, yana shunga o'xshagan gaplar. Xo'p. Nima zish? 2014-yilmi? 2014 bilan 15. 2014 15. Probegi qanaqa? 280. 280 mi? Kraskasi bormi? Kraska oldi bilan. Oldi bor. Oldi bilan yonida bor do'st. Mana bu eshikda, to'g'rimi? Eshik bilan kirdi. Ha, orqa eshikda ham. Ha, tushunarli. Narxi? 5400. 5400? Bozor narxi qildimi bu narsa bo'ldimi? Berishmagan, bermagan narxi? 5000 deydi. 5000 ga bermadinglarmi? Tushunarli. Telefon nomer? 97. Telefonlari 97 lik. 769 21 29. 21 29. Qo'shnani ichini ko'rsatmay qoldim. To'rt desam bir ikkita odamni yomon nastroyan shu. Boshlanishdan yo'q deysa işte og'isi ham kelmay qoladi odam. Xo'sh. Xo'p, 2014 yil ekan. Kimi 14-chi yil. Mana mashinani holat. Mana probek 373 ming yurgan. 2014 373 ming yurgan. Tepalari kovja qilingan ekan. To'g'ri bitta ikkita odamlar bilib turibsizlar nima bo'tganini. Bitta ikkita emas, normalni bir 10 talab odamlar. Sirozi borsang yo'q bo'ldi-da o'shanga. 2014 dedingiz, 372 ming yurgan ekan, kraskasi bor. Yonida bo'lgan. Orqa krilo bo'lgan. Krilo bilan yonida bor deyaptilar. Anaqasi bor? Gazi bor. Gazi bor. Usta 65 tali bo'ladim. Tushunarli. Narxi nech pul aka? 5000 dollar. Narxi 5000 deyilyapti. Bozor narxi qildimi o'zi bu narsani? Bozor narxi bermaganingiz bo'ldimi? Bermayman. 4.5 bo'ldi. Ha, 4.5 ga bermagansiz. Yenga ham berasizmi? Generalni davernis, generalni davernis olsa bo'lar ekan. Если что. Telefon nomeringiz 883 99. 99-883 2065. Telefonlari. Keyingi mashinamiz 98-yil. Men ichida o'tiribsizmi, ichida olmayotdim. Kamerani yotqizib olyotdim. Tepada kalonkalari bilan ekan, tep. Ichini asa qilingan ekan. Yili nechchi yoki 98-yil, probegi yo'q biladi. Gaz bormi? Bor. Metani bor. Kraskasi asfalt qilingan, oqqa qilingan deb, menimcha oq bo'lmagan ro'p aytiladi, adashmasam. Yo'q. Ha, ustiga oq bo'lganmi? Asfalt qilingan. Narxi nech pul? 3600. Bozor narxi qildimi? 3600. Ha, o'zotarlar 3000 beryapti. O'zingizga mashina. Tushunarli. Telefon nomeringiz? 90. Telefonlari 90li 333 13 44. Afarmaydi, generalniga ham bo'ladi, esingizda yo'q? Bo'ldi, aka, rahmat. Keyin bir narsani aytib qo'yishim kerak. Bugun 14-fevral. Bu videoni ko'rayotgan bu paytingizda oradan 10 kun mani uzoq bilan 2 haftadan keyin telefon qilgan hojat yo'q. O'shaning uchun kechroq bo'lsa, ko'rgan bo'lsa qilmay qo'yaveringlar. Qaysi bo'ldi? Telefon qilmay qo'yaveringlar. Nimaga men bu gapni gapiryapman? Shu telefon qilmanglar deb, chunki hozir men yo'q deyotgan insonlar hammasi telefondan bezor bo'lgan insonlar. Telefon qilib
can getirişken degan gapirib gapirishyapti deb o'shaning uchun sizlarga aytyapman. Bir ikkita mashinaning egalari, mana bunaqa mashina olib sotadigan insonlar bo'lsa, ular tushunadi, ularga bu payt bu damas sotib olsa boshqa damas bor-da, lekin mashinaning egalari ham bo'lyapti-da orada, ular o'sha davlat ishlaydigan odamlar bor, har xil insonlar bor. Tushunasizlar degan umiddaman, kattakon rahmat e'tiboringiz uchun. Bu damasimizning narxi yili nechi? 13. 2013 yil kraskasi bormi? O'tida butida bor ekanmi? Eshitasizlar, gazi bor ekan. Gazi turibdi. 65 talik gazi bor. Probegi? Probegi 116. 116 ming yurgan. Tushunarli. Narxi nech bu? Narxi nech bu? 5200. Bozori bu narsa narx qildimi, bilmadingizmi? Bozor $5000 qilgan berilmagan mashina, lekin bozor 5000 qilyapti xullas kalom. Telefon nomer 33. Telefonlari 33li 747 07 70. Xo'p. Bo'lmasa mana bundan qilamiz. Bu okili damas bilan shug'ullanishar ekan. O'shaning uchun bularda mana 2-chi, 3-chi damasda bor ekan. Bir sidra hammasini ko'rsataman. Telefon nomer bitta bo'ladi. O'zingizlarga qiziq bo'lsa, masalan, mashina nomerini aytib yokida sotib olingan bo'lgan taqdirda ham boshqa pulingizga qarab damas qilib berishadi. 240 ming yurgan mashina. 240 ming yurgan ekan. Nechinchi yil bu? Kim bu ham? Birisi 2013 yil. 240 ming yurgan 2013 yil. Metani bor buni ham. Kraskasichi. Eshitdinglar? Eshitdinglar menimcha. Narxi nech pul buni, aka? 5.5. Buni narxi 5.5. Bu hukm ko'rdi, narx qilmadimi aka bu mashinaga? Oldingi bozor 5200 ga berilmadi. O'tgan bozori 5200 ga berilmagan. Tushunarli. Telefoningiz 33likmi? Ha, 33. Aha. 747-0770. Videoni uzmayman bo'lmasam. Bunisi 2015 yil ekan. Faqat bitta-bitta ko'rsatib chiqaraman. To'g'risi bir ikkita odamlar qaytarishim shartni bitta plastinka aylantirib o'tganda bo'lib qolganman o'zimga. 213 ming yurgan. O'kan damazlar hammasi yaxshi holatda. Turishlari tetik, unaqani osilib yomon bo'lib ketmagan. Bu 15 yilmi? Buni kraskasi qanaqa? Buni ham ayda chudib etno bor ekan. Probegini ko'rsatdim. Buni balonlari zo'r ekan. Ko'rib tursizlar, gaz balonlari turibdi. Buni narxi nech pul? Bu nech pul? 5800. Bunisi 5800 ekan. Narxi 5800. 5800. Buni bozor narx qilmadimi o'zi, hech narsa ichmadimi? Bugun bugun keldim, ha, tushunarli. Tushunarli. Bunisini mashinalarni oldi tarafini ko'rsatdimmi yo'mi? Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi holatlari. Bunisi 5800 bo'lsa, i mana mana bunisi ham bor. Bu oxirgisi bo'ladi, 4 ta ekan, o'zi okeldi. Ana 747-0770 2013 231 ming yurgan. 230 ming yurgan ekan mashina. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Buni kraskasi qanaqa? Bunda mayda chuda petno bor ekan. O'zi bunaqa uvering gapirishlarining sababi serozni udarib olmagan. Bular o'sha kraskaga qarab kraskani bilishadi-da, o'sha ko'rib olishadi-ku, yaxshi mashina bo'lsa, o'shanga qarab narx chiqarishadi, o'shanga qarab sotib olishgan, o'shaning uchun
Bunun narxi nechta bo'ladi? 5200. Burisi 5200 ekan. Mana 5 chalasi ham kamo bor, yaproqlar bor. Mana ko'rsatdi bir chekkadan hamma damazlarni, hammasining telefon nomerlari bor. Bular keyin faqat naqdga, arenda variantiga gaplashmaysizlar. Generalni olsa bo'ladi, orasida bir ikkita. Bitta mashinaga generalni ayirib berishingiz mumkin. Ha, boshqasiga. Bitta mashinaga ko'rdinglar 609 ga. Ko'rsa bo'ladi. Narxni olsa, telefonlashib, Telegram bormi shu nomerda? Ha, Telegramdan chiqsanglar, o'zingizlarning rasmlarini tashab, pohodi narxnavolarini qiziqsa bo'ladi. Xo'p, keyingi boshlaymiz. 2017-yil. Probegi 134 000 yurgan. Kraskasini so'radimmi? Kraskasi? Kraskasi o'rta eshikdi. O'rtada ham beshikdi. O'sha shu joyda kraskasi bor. Probegini aytdik, narxi nechta bo'ldi? Narxi 6400. 6400 bozor narxi qildimi? Bozor narxi 6000 qildi. 6000 ga berilmagan. Metan gazi bor ekan mashinada, rangi oppoq turibdi. Telefon nomer 98-li. Telefonlar 367-37-71. 98-li 367-37-71. Endi mashinaning yili yangi bo'lgani uchun o'zi ham yangi deb bo'lib turibdi. Sal rulni sotib qo'yibdi. Atak mashina juda ham holati zo'r ekan. Bo'ldi, aka, rahmat. Keyingi mashinamiz shu arzon chirog'idan yana 98-yil ekan. Tashlini qidini qarasang-chi. Yo'q, yo'q, ayni pul berasiz, o'k. Yo'q, tekin prostachi Madar chiqazib berish kerak. Yo'q, hech narsa kerak emas. Odamlarga o'ka foydam tesin deyman. Odamlar buni ko'rayotganlar ham menga pul bermaydi baribir. Gap o'tib pul topishda emas, asosiy maqsad. Mana bu knopkalar nima vazifa o'zi? Orqa oldiganlar lampochkalar qo'yiladi. O'zingiz kim mashina? Yaxshi. Nechinchi 98-yil probegi yo'q, kraskasi qanaqa? Kraskasi anaqa bo'lgan. Nima deydi? Sarg'aygan joylarini sepilgan. O'z zavodga oqmi bu shunda? Tushunarli. Tepada kanonka bo'ldi, tushunarli. Narxi nechta bo'ldi? Narxi 3300. Narxi 3398-yil. 3300 bozor narxi qildimi? Bozor 3000 qildi. 3000 ga bermayapsizmi? Bo'ldi, yili nechta deb o'zmini? 98. Nech pul deb aytdingiz? 3300. Telefon nomeringiz nechta, aka? 90. Telefonlar 90li 001 9446. Bolalar, rahmat. Mushtari gaz balonlar tayyor, xos. Yo'g'i yangi damazda chiqadi. Chunki aytgandek bozorda o'zi damaskan bu bozor negadir. Eski damazda chunki tugab qoldi-da, o'sha buyog'i faqat yengilar chiqadi. 18-19 ekan mashinalar. Uzroq. Tak, telefon 20 000 ekan probegi, 18-19, kraskasi yo'q, gazi yo'q. Gazi bor. Ha, 65 talik gazi bor ekan, mashina top-toza ekan. 90'li 249 90 telefon nomerleri maşinanın. Başlı hem yağını korsattım. O 18-19 yıl maşına dedi benimki. Hiç kanak işi bu muydu? Kengi damazımız 2013 yıl. Açıldı indi kamerama. Chislosini ko'ryapsizlar. 0212. Bugun 14-chislo. 2 kunlik mashina. 2 kunlik mashina. Bundan endi hozir probek yaz
2 günde şu gazdan qo'yish ulgurilmagan. Buni faqat narxi bilan telefonni olamiz bo'ldi menimcha. 2 ta ekan, bu ham bormi? Bu sotilibdi. Nech pul ketdi bu ham? 7.5. 7.5 mingga? Bu ham xuddi shuni bir qildi. Buni nech pul? Bu ham bab shunaqa narxisi kerak. 7.5 mi? 7.5 o'zim beraman. Ne? 7.5. Telefon nomeringiz? Mehrob yana ishlaydi mi yo'qmi? Mana ishlamaysiz. Hozir sot telefon nomeri. Telefonlari 99-537-7104. Bittasi sotilgan. Ikkinchisi uspet qilsanglar, chunki unga ham yopishibdi shu yerda. 180 ming yurgan 2016-yil kraskasi bitta o'sha tili petno deyapsiz-da. 5 ming sotildi. 5800. 5800 ga sotildi. Aka rahmat. 5800 ga sotilibdi. Xo'p. Tanirovkalari bilan, ruxsatnomalari bilan. Shu damazni tanirovka qilsa zo'r bo'ladi. 100 dollar pulga, 1 million pulga. Qashdi polnitsa men bo'ladi. Endi oldidan tashqari. Oyna yopiq ekan. Endi mashina holati hol nechinchi? Men bunday qilsam. O'zi 12 ming yurgan, 20 yil damaz qanaqa bo'ladi? Shunaqa-da xullas. Gazi bormi? Yo'q. Gazi yo'q. Narxi nech bo'lgan? 7700. Narxi 7700. 7.5 ga bermadilar. Ha, 7.5. Gazi bor, rasxod qilingan. Gazi ham bormi? Voy, yangi balon qo'yilgan. Sirasi. Qattiq presi yo'q. Balon holati. Vabshe zo'r ekan, lekin. Telefon nomer. Telefoningiz? Qayrib qo'yilgan ekanda. Turaversin. 8 ming so'ralgan ekan o'zi boshida. Hop, 33li 164 4 9. O, zo'r. Yenge berasizmi? Mashinani falmeni qilib olish kerak ekan, generalligi yo'q ekan. Damas Labo, Damas Van degan insonlar bor edi. Bez probeg. To'rt eski mashinalardan уже o'tdi. Bunaqa pul topar mashinalarni yurganlari kam ham bo'ladi o'z. Balki morada chiqib qolar. Mashina yurmagan, yep-yangi. Salonni olib kelib qo'yilgan, patologga. Voy, yomon toptoz ekan, lekin endi yangi-da. Narxi nech bo'lgan buni? 7.5 ming. Bozor narxi qima nima ko'z? 110 ming apparat bor. 702 ga ber. Narxi 7.5 ming ekan, 702 ga berilmagan ekan, endi 702 qilyapti bozor. Telefon nomer 99li. Da, Damaz yili 2020 yil mabodo yetmagan bo'lsam. 99li 892 81 18. Xo'p, keyingi damazimiz yaxshi bo'ldi. Sal unsimizni o'sha sal odamlar tushunyapti. Qo'yor, olur. Bizlarga nima xizmat deyshyapti daji? Bir kisini berish kerakmi deb o'ylashyapti. Hozir. Bu damazni endi olyaptidimi? 500 ming yurgan edi, 2015-yil edi, motorlari qilingan edi. Lekin cho'tda boya ko'rib kelgan insonlar kelib qaytishdi orqaga. Tablolari qilib qo'yilgan ekanmi deyman? Kapti Malibu'nikimi? Kapti Malibu'nikimi? Richak. Mashina akkuratni ekan. O'zingizkimi deyman? Ha, 5800. Nech pul? 5800. 5800 bozor narxi qildim, nech pul o'xshadi? 5300 ga bermas. Telefon nomeringiz? 768. Telefonlari 97li 768 75 25. Ko'rib turganmisizlar, o'sha akalar qaytib kelib, Damas'ga yopishyapti. Mi 18-yil. Telefon nomeri ham tushdi. Metan gazlari bor ekan mashinam. Kraskasi yo'q ekan, chiqadi-da, toptoza ekan mashina. To'g'rimi? Shunaqami? Kraska yo'q, aka? Yo'q, toptoza mashina. 2018 gazi bor ekan metan, to'g'rimi? Narxi nech pul? 7000 so'rayapti. 7000? Bozor narxi qildimi? Inshaalloh. 6.5 pul bermadi. 6.5 ga berilmagan. Telefon nomer? Mamtigimi, mashimi? Bo'ldi, aka, rahmat.
Balonlar holati o'zi yengi ekan. O'zi videoda kam ko'rsatlari bo'lsa rozi bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha foydali video qilib berishga harakat qilaman. Mana yana bitta Damas'imiz. Buni yili 2019. 2019 31,5 ming yurgan, metan gazi bor. Mashina top toza. 13 balonlar qo'yilgan. Balonlari ham kishi ancha yaxshi, ancha yuriladi olgandan keyin ham. Tak, salonlari juda akkuratni. Chihonla taqib qo'yilgan. Mashina toza. Tak, narxi 7,5 ming. 7,5 ming. 7,5 ming so'rovimizni kelishamiz. Bozor narxi qo'yibdi, 6-9 ga bermadilar. Xo'p. Telefon nomeringiz? 97-lik. 616. 4400. Bemalol telefon qilasizlar. Agar sotilgan desangiz, bezovta qilish yo'q faqat. Rahmat. Charchamaydi. Mashina mana, atak juda yaxshi. Ideal holatda. Xo'p. Mana bu Damas'imiz ham 2013-yil. Odam gaplashayotgan ekan. Rangi oq. Saloni hech qanaqa o'zgarish yo'q, chixoli bor ekan. Probegi 188 ming ekan. Probegi yaxshi. Damas uchun gazi bormi buni? 65 ta limetan gazi bor. Seriozniy udar yo'q mashinani. Seriozniy udar yo'q. Mashina ko'rinishi yomon emas. Mashina ko'rinishi yaxshi. Tak, narxi qancha edi buni? 5000. Narxi 5000 so'rashyapti. Bozor narx qildimi? 4,5 qilishyapti. Значит, 4,5 dan tepa narxga gaplashsa bo'ladi. Seriozniy udari yo'q buni. Petnosi bor ekan. Kapaligida bor ekan. Petno sepilgan ekan. Detal almashmagan, petno sepilgan. Toshkentning mashinasi. Hozir mana shu videoda sizlar bir 15-20 minut ko'rayotgan bo'lsangiz kerak, lekin bizani bir soatcha vaqtimiz ketyapti-da. Biz vaqt, men vaqtimizni minnat qilmoqchi emasman, gapimni noto'g'ri tushunmanglar. Prosta video foydali bo'lishini, bekorga yana yurgan yo'limizni ko'rib o'tirgan o'tirmasdan faqat kerakli ma'lumotlarni o'zini olishingiz uchun video qilamiz. Mana bitta emas, ikkitamiz, xudo xolisa. Ukamdan bunchalik kutmagandim. Xursandman. O'xshatyapti. Nima demoqchiman gapim bilan? Qisqasi. Kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, videolarni baholanglar. Kam ko'rsatlari bo'lsa rozi bo'linglar. Videoni tanish birishlar bo'lsa jo'natib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. Mana keyingi mashinamizni Labo. Yil 2020. 5100 yurgan. Mashina top toza. Mashina top toza. Holati ham ideal. Ko'pchilik so'ragan edi bizdan Labo. Mana Labo. Tak, aka narxi qanaqa buni? 8800 so'rashyapti. Kelishtirib qilib berasizlar. Metani bor. Tak, probegi. Probegi 5000. Hop. Telefon. 91-li. 944-54-45. Bemalol telefon qilasizlar. Agar sotilgan bo'lsa, orsha bezovta qilish bo'lmasin. Atak mashina yaxshi holatda. Endi 5100 yurgan mashina maslida endi baribir ekan. Qanaqa holatda bo'lishi mumkin endi? Hop. Mana keyingimizni. Ha, bo'ldi. 2019-yil Damas. Men kapaligida deyiladimi? Kapaligida kraskasi bor ekan. Mashina 5100 yurgan.
telefon nömrələri 93 571 12 12 narxı 7000. Maşını tonirovkada razrishenasi bor. Hali sroki bor, ancha. 8 oy sroki bor. Maşının holati yaxshi. Saloni ortiqcha narsa yo'q, zavodskoy chexolda taqilgan. Mashinani olasizlar, haydaysizlar, deyotdilar akamizga. Balon ham qo'yilgan ekan, aka unga. Hop. Aka, bozor narxi qildim buni. Bozor narxi qildimmi? 604 ga berilmagan, necha pul bo'lsa berasiz? Hop. 607 dan tepasi 607 atrofida gaplashsa bo'ladi. Mashina yaxshi. Hop, mana Damas van deyiladi. Bu 2013 yil. Gazi bor, metanda. Hop. Okay, probega qanaqa buni? 155. 155 mi? 255. Ha, 255 mi? Metani bor, narxi qanaqa? 5200. Bozor narxi qildim. O'tgan bozorlar. Hop. Telefon nomeringiz? 97. 97lik. 103. 11. 11. Nima nomi? 11 14. 110 113 11 103. Ha, 100 uzr, adashib ketdim. 103 11 14. 11 14. Nomerlari. Telefon qilasizlar. Mashina yaxshi. Chexolga qo'yilgan. Kraskasi bormi yo'q? Qatida. 3ta detal. 2ta 3ta detalda bor. Unaqa strashniy udar ham bo'lmagan. Petno deyapti lo'g'an. Tak. Mashina holati yaxshi. Kimi 13'dan orasida ko'rganim bo'yicha endi bende holati yaxshi mashina ekanligim. Xo'p, tetik mashina turadi-yu, shunaqa holatda turibdi mashina lekin. Juda yaxshi. Keyingi Damasimizni, tak, yili sal quyosh tushayotganiga yaxshi ko'rinmayapti. 2016 yil, 87 ming yurgan, kraskasi toza. Gaz yo'q, benzinda yurgan. Gaz qo'yilmagan bunga o'zi. Xo'p, narxi 6300. Kelishamiz deyotdilar. Mashina holatidan bitta ko'rsataman sizlarga. Mashinaning holati yaxshi. Buni afarmalarga qo'yib olish kerak. 2 kunda bo'ladi. O'zlari yordam berib o'raman deyotdilar. Xo'p. Mashinaning saloni qisqacha. Qisqacha salon zavodskoy. Holati yaxshi, urinmagan mashina. Probegi 86 ming bo'lsa ham, mashina ichi ja unaqa urinmagan-da 86 ming probegli mashinaga juda yaxshi holati buni. Mashina o'zlarining, o'zlar haydaganlar, u olib sotarlar bilan gaplashmaymiz hozir. Mashina o'zlariniki. Shuni umid video qilasizlar. Kraskasi top-toza, hech qanday petnosi ham yo'q, chizig'i ham yo'q, xudo xolisa. Xo'p. Salan nima dedim, yonimizda Damas hali qipoti oldini olib berolmayapman. Mashinaning holati yaxshi. Mana labo so'raganlar juda ko'p edi bizda. Mana keyingi laboyimiz mashinaning yili tak 2019 metan benzin 67500 ekan. Mashina danlilari, telefon raqamlari 99-594-4474. Mashina tozami yoki? Toza mashina, urilmagan. Urilmagan, qirilmagan. Hech qanday kraska kelmagan. Toza metallari bor. Toza metallari bor. Benzinni ham yuradi. Bu Damas benzinni yurmaydigani bo'ladimi o'zi? Metan qoyilsa olib tashlaydi-da. Ha, yo'q. Bak olib tashlaydi. Ha, shunaqalari bor ekan. Oke, o'tiring. Hop. Juda yaxshi. Hop, salonni ozgina obzor qilamiz. Hop, orishdan narsasi yo'q, salonda mikrofoni bor ekan. Hop. Hamma narsa ishlaydi, o'ki buni. Hamma narsa ichkariga sovutish
o'tkazish uchun ventilyator qo'yganmiz spetsialni. Ichkarigami? Bu yoqqa salom. Ha, znaysh, naryod soat qobatadi. Kanzaner ham borsa bo'lar ekan mashinamizani. Juda yaxshi holatda. Mashinani endi 2019-yil qanaqa holatda bo'lishi mumkin yana sizlarga. Bitta. Xo'p. Narxi. Narxi 9000. Mashina narxi 9000 so'rayapmiz. Narx qilishdimi o'ki? Qilishdi. Qancha qilishdi? Bermaganingiz 8500. 8500 ga bermadingiz, 8500 qanchadan tepasiga berasiz, o'ki? 9 ga beraman. 9 ga berildi. U bo'ladigan narxini aytibdilar, znachit, bizga telefon nomerlar 99-594-4474 va yana bittasi bor ekan 98-311-06-90. Mashinani endi ko'pchilik baribir ish quroliga aylantiradi. Bu iminni ishlayman degan mashina bu. Juda yaxshi holat. Rahmat aka, kattakon. Hop, mana keyingi mashinamiz Damas van 2020-2021. Mashina yeppa yangi. Masli. 45 km yurgan salondan uyga. Endi baras qilaylik. 45 km. Mashina juda ham zo'r, yeppa yangi holatda. Mana qisqacha oldi. Zo'r sizlarga. Juda yaxshi holatda. Endi masla bo'lgandan keyin qanaqa holatda bo'ladi yana? Juda sifatli. Xo'p. Okey, bu genga beriladimi, berilmaydimi? Genga beriladi. Narxi? 7500. Mashina narxi 7500 so'rayaptilar. Bermaganingiz bo'ldimi? Hali to'liq suvda bo'lmadi mashinada. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Nomerlari? 99-li. 973. 76. 76-06. Orqada ham yozib qo'ygan ekanlar, orqaga sal manimchi. Mana harakat qilib ko'rasiz, orqasini ham bitta hali olmadim uni. Bu mashina yangi. Mana nomerlari. Tak, yana laboyimiz ham bor. Labo qaysi? Mashinami? Hop. Salonda turgan labolari bor ekan. 8700 ekan u. Hop. U nomerlari o'sha yana har doim. Shu spravka. Nomer o'sha, shu spravka ber olib chiqiladi u mashina. Labo. Endi masla labo qanaqa bo'ladi endi? Shuni ana qilib nomerlarga bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Xo'p, keyingi Damas'imiz 2014-yil, probegi 218. 218 ming yurgan. Kraskasi? Shopur tomon bir qarich eshigida bor. Shopur tomonda bir qarich eshigida bor ekan. Gazi bormi? Metan gazi bor. Mam sidenasi bormi? Sidenasi yo'q. 4-5 bagaj shunqa bo'lgan. Mashina shunqa qilingan polni o'zi. Mana ko'rinib turibdi-yu, chaqqichcha anaqalar turibdi. 4 ta eshuv, bagaj ham yo'q, shun nimasi bo'lgan ekan. Shunqa bo'lgan, shumilizatsiya bo'lgan ekan. Mashinaning holati mana. Tepalari bilan ko'rsatishga harakat qilibman. Kraskasini eshitdinglar? Mashina firma nomeri ekan, znachit bu afalmini bo'ladi, polibomi? Chixollar yaxshi chixolga o'xshaydi. Narxi nech bo'ladi aka? 502 bo'lsa beraman. Narxi 5200. Bozor narxi qildimi o'zi? Bozor narxi. Nech pul bermadingiz siz bo'lsa? 5 ga beraman. Ha, 5 ga berilmagan. Telefon nomeringiz? 90-li. Telefonlari 90-li? 984. 984. 37. 37. 84. 37-84. Bo'ldi aka. Keyin videoda bir narsani aytib qo'yishim kerak. Bugun 14-fevral. Videoni uzog'i 20-22 fevrallargacha menimcha sroki. Undan keyin bu insonlarga telefon qilsanglar menimcha prosta bezovta qilganinglar qoladi. O'shaning uchun qaranglar. Agar sizlarga Damas qiziq bo'lsa, kanalga podpiska bo'lib, ana zvonokka bosib qo'ysanglar, videolarim tez ko'rinadi sizlarga.
birinchilardan bu ko'rib, akalarga bemalol telefon qilishingiz mumkin bo'ladi. Prosta kech bo'lgandan keyin, oradan ancha vaqt o'tgandan keyin telefon qilsangiz, bu mashina bekorga sotilgan bo'ladi. Oqib xulayotgan bo'lishi mumkin, oqayotgan, har xil dam olayotgan paytda bezovta qilib qo'ymanglar deyman-da. Rahmat tushunganingizga. Xo'p, van so'ragan insonlar uchun yana bitta savolim bor edi. Mana bu to'rburchagi bor orqasidagi. Shuni yasaydigan joyini bilaman-da. O'sha yerdan bitta video qilsam sizlarga qiziqmi? Narx-navolari bilan. U ham uzoq emas so'z, mana Sergelini o'zida. Bolalar yasaydi, men bilaman. Shulardan bir video qilib chiqaraymi deb o'ylayapman. O'zi video qilishga temalarim juda ko'p. Vaqtim bo'lmayotdi. Endi xudoga shukr, mana hamma ishlardan qutulib, bu yoqqa vaqtimizni bemalol. Bu yoqqa uzmaymiz videolarni. Imkon qadar chiroyli videolar qilishga harakat qilamiz. Oynalari knopka qilingan ekan, ko'tariladigan. I men rangi ham hozir kamera yetkazib bera olmayapti menimcha, lekin butulka deydi, ana butulka o'ynatsangiz ko'pchilik biladi menimcha. Balonlarni holati vaqti zo'r ekan. I gaz bir, zapaskasi bu yerda turibdi. I men pomoyim kashilukda, ana damkrat, turadigan joy. Bu yerni ochmadim, to'g'risi sotib oladigan odam ochgani ma'qul. Ishonchu. Так, yili necha o'zingiz mashinam? 2019-yil probegi 62 ming yurgan, kraskasi yo'q. Gazi bor ekan metani, narxi necha pul? 9000. Narxi 9000 so'ralyapti. Bozor narx qildimi o'zi bu narsa deyishdim aka? 8700 mi? 8200. 8200 ga berilmagan mashina, tepasi gaplashib bo'ldi. Telefon? Telefonlari 91 lik 778 63-24. İyi, yana bir narsani aytib qo'yishim kerak. Okaning mashinasi o'zlariniki, ularda tirichilik emas, damaz bilan shug'ullanmaydilar. O'shani hisobiga bugun 14-fevral, agar videoni keyinroq ko'rayotgan bo'lsangiz, bu damaz egasiga telefon qilishni maslahat bermayman, chunki bu damaz ham sotilgan bo'ladi. Okaning vaqtlarini behuda olib qo'ymanglar deyman. O'shaning uchun agar sizga shunaqa damazda qiziq bo'lsa, kanalda obuna bo'lib, qo'ng'iroqni bosib qo'ying, video yuklanishi bilan ko'ring va o'sha kunlarda telefon qiling, damas sotilmagan bo'lsa bemalol kelib ko'rib sotib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Xo'p, mana bu ham bitta laboyimiz. Bu nomi yuk furgon deyilar ekan buni. YPNG 2021-yil bez probeg yuk furgon. Telefonlari 99-858-88-81. Mashina yepyangi, haydalmagan, sifati juda yaxshi. Xo'p. Ichini ham bitta ko'rsatib o'taman sizlarga. Yepyangi qilingan, juda sifatli qilingan ekan. 5 yil garantiyasi bilan. 5 yil garantiyasi bilan daje. Shunaqa chakka o'tib ketsa, shunaqa darajada amakini o'zlari yaxshi ko'rar ekanlar, mashinaga sifatisini qildirar ekanlar. Xo'p. Amak nech pulda olsin buni? 10.000 deyaptilar, kelishtirib beraman deyaptilar. Nomer taqilganmi o'zi bunga? Ha, nomer taqilgan. Nomer taqilgan, genga berasizmi, bermaysizmi? Yo'q. Genga bermaysizlar, faqat afarmilini. Yuk furgo. Hop, mana keyingi laboyimiz. Farqi yo'q, o'tiring. Tak. Bu ham furgo, bu brezent qilingan ekan orqasiga. Balonlari ham yaxshi mashinami. Xo'p. Qo'llarining ichlari. Ichlari yaxshi buni ham, yomon emas. Chiroyli qilingan, akkuratni qilingan. 2015-yilgi mashina. Mashinaning yili 2015. Xo'p, sal pastroq turamiz, aka. Xo'p, ichi ortiqcha narsasi yo'q. Zadniy vid kamera bor. Bu juda kerakli narsa. Hamma biladi, uje hamma kim yangi mashina otgan bo'lsa, shu odam qo'yibdi zadniy vid kamerani. Chexollari ham o'ziniki. Mashina sasenasi ideal holatda. Tak, 2015-yil kuzub 16 ekan buni. Ko'rayotgan bo'lsangiz, kuzub 16 degani bu zavoddan 16-yil chiqqan. Salondan 15 chiqqan bo'lsa ham, lekin zavod juda 16 bergan. Shunaqa chiqyapti-yu o'zlamasa hozir, shunaqa narsada bu. Xo'p, narxi qanaqa o'ki buni? 7.5 ming so'rayaptilar akam, kelishtirib qilib beradilar. Bozor narxi qildimi?
5 pulga bermadingiz. 7200ga bermadi, 702 dan tepasiga gaplashasizlar. Xudo xolisin. Telefon nomeringiz o'ka. 97-lik. 902. 902. 0202. 0202 902 0202. O'kani o'zlarida mashinani genga berasizmi? Genga yo'q. Genga yo'q, afarmilayni. Nomerlari ham 220 20ga menimcha yetib olsa kerak. Mashinalari yaxshi holatda. Uzoqroqdan ham bitta. 2016-yil probegi 92 90 90 ming gazi bormi? Narxi? Narxi 7000, bozor narxi qimani bo'lsa? 66 ga berilmagan, 6600 ga. Telefon nomer? 94 lik. Telefonlari 94 lik. 669 09 59. Mashinani kaliti hozir yo'q ekan, quloq ekan eshigi. Просто buni nima ko'rsatayotganim, labo so'raganlar bor edi. O'shaning uchun mana qilmasdi. Bunaqa prezidentlik bo'lgani uchun ko'rsatyapman. Narxini to'g'risi. Bunaqa bo'lar ekan-da, odam miyasida hamma narsani saqlanib qilib eslab yuraversiz, miyasi to'lib ketib qolar. Ne keyin kerak bo'lgan narsalarni eslamay qolinadigan joyi bo'lar ekan. Davron Turdiyevlar janoblarining nechlari bo'yicha o'sha insonda o'qiganimda buni men foydasini sezganim uchun miyamga agar menga kerakli ma'lumot bo'ladigan bo'lsa bloknotimga yozib olamanda, kerak emas ma'lumot bo'lsa men miyamda saqlamayman. O'shaning uchun narx-navolarni hozir birov ko'chada damazdan narxini eshib bilsa, bir realni narx ayta olmayman. O'zim shu temada har doim video qilib yursam ham tushuntira oldim shekil nima deyotganim. Bu mashinani pashti ko'rsatdim. Просто eshik quloq bo'lgani uchun ichini ocha olmadim. Ichini ko'rsatdim, orqalarini ko'rsatdim, dalnilarni oldik, telefonlarni oldik. Yetan yozib ko'rmadim. Mana bu labo sotilibdi, shunda ham aytib qo'yaman. 7250 ga nechinchi yil? 2019 79 ming yurgan 7300 dedingizmi? 7300 ga ketibdi. Mashinada gazlari yo'q. Bunaqa labolar ko'p, mana yonimda turibdi, nari yo'lida ham bor, просто egalarini topolmayman. Topsam hammasini olaman, ruxsat berishsa agar. Bobunda getirolmayman shu. 2021 0 probek. Shot spravka deb yozilgan ekan. Bu xaladini ekan. O'zi bu labolar salonda tortilib qopti. Hamma gap bu yerda ekan. Mandan ham labo so'rashganda balki sabab shundadir. Labolar bo'z salonda 6 oy, 7 oy bo'lib qopti. O'shaning hisobiga. Buni mana hali dedingiz. Depada turibsiz. Mashina holati 0 probek. Hozir buni narxini so'raymiz. O'zi hozir bitta telefon olamiz, o'sha telefonning egalarida OKda bir 7 tami 8 ta labolari bor ekan. Undan ham ko'p bo'lmasa agar. Mana shu atrofda ko'rayotgan laboylarni menimcha hammasi shularniki bo'lishi kerak. O'shaning uchun hozir olib beraman. Bu xaladinaligi tayyori umuman yurmagani 2021 11800 dostmi? 11800 gradus. Nima? Oladigani sovuq uzatadigani -18 agregat kodda agregat. Ha, -18 agregat kodda agregat deyapti, eshitasizlar. Mana. Ichidagi katta agregat, mana nasosi, motorni ulanadi bu. Bu hali sovuqda. 18 gradusgacha to'g'ri bitadi. Buni bo'ldi, bo'ladi, ovozli ekan. 11800 dedingizlarmi? Bozor narxi qimadimi o'zi? 11400 qildi. Ha, bermadinglar. Bo'lishi yarim bo'lsa beraveradi. 10 yarim, 11 yarim. Buni anaqasi bitta yaxshi telefon nomeri bormi? Postoyanni ko'tarib javob berib muomalali bo'ldi. Shu yerdan oldida. Shu telefon postoyanni ishlaydi. Ha, mana ekan, mana. Mana shu nomerga telefon qilasizlar, kelib, ekranga chiqarib qo'yaman u. Mana shu nomerga qilsanglar, qaranglar, 1, 2, 3, 4. Mana mana bu labo bor. Короче, labo bo'yicha menimcha bu okilida asortiment вообще ko'p ekan.
juda ko'p ekan. Bemalol o'shanga o'zingiz chiqib, aloqalashib, telefonlashib sizlarga labo kerak bo'lsa, yengilari, menimcha buvlari yo'q. Buni salondan olishyapti, yengi-yengi olishyapti. Endi o'chirt bo'lsa, shu o'chirtini kutishyaptimi? Xullasi kalom qiziqib olasizlar degan umiddaman. Foydali video bo'lishini harakatidaman. Har qanaqasi bor ekan, mana bunaqa oddiysidan tortib, yuqorisi bo'ladiganigacha, yuqorisi bo'ladigandan xaladinligigacha ko'rasizlar. Hop, buni har bitta mashinani bitta-bitta video qilsak, menimcha qiziq bo'larmikan? Undan ko'ra boshqa bir egalardan ham qiziq ko'ringlar, nima deylar? Davom etamiz. Qani, egalardan dedim, rostdan egalardan chiqdi. 96-yil ekan, 98li, 335, 25, 45. Mashina labo o'sha. Mana bunaqa yasalgan, tayyor. Salonni ham ko'rsatib keta qoling shu yerda. Mana salonning ichi holati. Mashinani aylantirib videoni ya'ni gangitib qo'ymayman degan umiddaman. Menimcha mana bunisi yangi yasalgan u. Yoki holati shunaqa yaxshimi? Ularni metrini so'ramayman ham aytmoqchi. Agar sizlarga qiziq bo'lsa, aytinglar kommentariyada, videoda xato kamchiliklar bo'lsa, bexijolat kommentariyada yozinglar, men shu xatolarni to'g'irlayman. Mana gazlari bilan turibdi. Okay. 96-yilmidi, probegi yo'q. Narxi necha pul? 5.5. Narxi 5.5. Kraska yo'q ha bunda, o'sha. Yo'bom. Pul Damas labo qilingan. Ha, bu o'zi Damas bo'lganmi? Ha, ha, bu o'zi Damas bo'lgan, labo qilingan, значит. Tushunarli. Bunda ana bunda labolida resursmi, bu narsalar bo'lardi. Bu narsasi shu bir xil labo. Qo'yilgan, qilingani tayyor ekan-da. Ha, ha, ha. Ishlashga tayyor. 5.5 ming dedingizmi? Bozor narxi qildimi? 48. 48 ga bermadingiz. Tushunarli. Telefon o'sha yerda bor edi, adashmasam berib yubordim o'shani bo'lmasam. Bo'ldi, aka. Eshitdinglar, tushundinglar, menimcha Damazni olib, o'sha meni ana bir gazelli videosida gazelli olib gruzovoy qilishganini ko'rsatdim. Mana Damazlarni ham o'sha shunaqa narsalar qilishyapti. Mana haqiqatdan aytganlarida turibdi shunaqa narsalar. Xo'p, videoni o'zi to'g'risi oxiriga ham kelib qoldim, menimcha. Mana o'sha oxiri ichiga yaqinlashib qoldik. Tepadan hammasidan ko'rsatishga harakat qildim-u, menga qolsa hamma mashinani ko'rsatardim, prosta bir xil odamlar yo'q deydi, bilasizlar. O'shaning uchun. Hozir bu yerdan ham yana bitta ikkita odamdan so'rab ko'ramiz. Xo'p desalar, xo'p bo'lmasa, tugaydi shu yerda. Assalomu alaykum, qormanglar. Xullas, mana shu Damazdan tugataman menimcha, chunki ozanti birachki qo'yotdi boyga ukam. Shohruh xunisimiz ismi aytmoqchi, agar xudo xolisi bo'sh undan oldinmi keyinmi, xullas kelam joyliman. Videoni tugatyapman. Kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar. Videolarni baholanglar, fikringlarni bildiringlar. Yana sizlarga qanaqa mashinalar qiziqligini aytsanglar, o'sha mashinalar haqida video qilishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar.